o'n oltinchi rasm odamlar u yaratgan buyuk mo'jizalarni ko'rib unga ergashishgan iso rahmdil va hamdard bo'lgani bois ko'p bemorlarni shifolagan hamda xudo haqida ta'lim bergan u jazoga loyiq bo'lgan bizlarni gunoh va do'zaxdan qutqarish uchun kelgan biroq u ba'zi odamlarni fosh qilib siz gunohkorsiz deganda de, ular isodan ranjishgan yahudiy dindorlari esa unga hasad qilishgan va undan nafratlanishgan ular iso Masih xudo tomonidan yuborilgan najotkor ekaniga iymon keltirishmagan oxir oqibat uni ushlab olishib ustidan mazax qilgan holda rimlik askarlar qo'liga topshirishgan va uni kaltaklashga majbur etishgan askarlar isoga tikanlardan toj o'rib boshiga kiygizishgan ayamasdan haqoratlab yuziga tupurishgan lekin iso qarshilik ko'rsatish o'rniga ularga sabr toqat qilgan u bularning sodir bo'lishini oldindan bilardi va azob chekib o'lish uchun o'zini bu odamlarga ixtiyoriy ravishda topshirgan edi iso massih barcha gunohlarimizni va jazoni o'ziga oldi va xudo bu qurbonlik orqali bizlarni oqladi o'n yettinchi rasm askarlar isoni xochga mixlab bo'lishgach u o'lguncha xoshni tikka turgizib qo'yishdi o'sha davrlarda jinoyatchilar uchun bu eng dahshatli jazo sanalardi isoning ikki tomonida ikki qaroqchi xochga mixlangan edi lekin iso masjid hech qanday yomonlik qilmagan holda insonlarning gunohi uchun xochga mixlangan edi biz o'z gunohlarimiz uchun o'limga munosibmiz biroq bizga atalgan jazoni iso massiy o'ziga oldi chunki savob ishlar qilishga qanchalik uringan taqdirimizda ham biz baribir gunoh uchun beriladigan jazodan qochib qutulolmas edik iso begunoh va pok bo'lgani uchun xudo bu qurbonlikni qabul qildi 18 sakkizinchi rasm iso massihning dushmanlari biz uni o'ldirdik va undan qutildik deb o'yladilar lekin haqiqatda esa unday emas edi iso hoshda jon bergach do'stlari uning tanasini olib qabrga qo'yishdi keyin qabr og'zini o'lkan tosh bilan yopib qo'yishdi ikki kun o'tdi va uchinchi kuni iso qayta tirildi ba'zi ayollar qabrga yaqinlashib tosh qabr og'zidan surilganini va ichkarida iso yo'qligini payqadilar ikki farishta ularga iso o'liklardan tirilganini aytdi nega barhayot bo'lganini o'liklar ichidan izlayapsiz u bu yerda yo'q u qayta tirildi deyishdi farishtalar iso hozir ham tirik u shayton va o'lim ustidan g'alaba qozondi 19 rasm iso tirilgandan so'ng aksariyat shogirdlari uni ko'rishgan u bilan suhbatda bo'lishgan va birga ovqatlanishgan isoning shogirdlaridan biri bo'lgan toma o'z ko'zlari bilan ko'rmaguncha uning tirilganiga ishonmagan toma shunday degan uning qo'lidagi miqdan qolgan yaralarni ko'rmaguncha ishonmayman iso unga yaralarni ko'rsatgandan keyingina iymon keltirgan toma isoning oyoqlariga yiqilib mening xudoyim va rabbim degan shunda iso sen ko'rganing uchun ishonding ko'rmay ishonganlar baxtlidir deb aytgan yigirmanchi <laughs> rasm iso masih qayta tirilgandan so'ng ko'p odamlarga qirq kun mobaynida zohir bo'lib turdi ko'pchilik uni tirik holda ko'rishdi iso o'zining yerdagi xizmatini ado etib ko'p mo'jizalar yaratib samoviy otasining bag'riga qaytish oldidan shunday dedi butun dunyo bo'ylab yuringlar va mening o'limim qayta tirilishim menga iymon keltirganni xudo kechirishi va xalqimning gunohi kechirilishi uchun o'zimni qurbon qilganim haqidagi xushxabarni yoyinglar so'ngra shogirdlar isoning osmonga ko'tarilganini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar ularga ikki farishta ko'rinib dedilar iso qanday osmonga ko'tarilgan bo'lsa shunday qaytib keladi ungacha iso xudoning bag'rida bo'ladi unga iymon keltirganlarga va endi ishonadiganlarga u maskan hozirlamoqda nima haqida o'ylayapsiz isoga ishonasizmi unga ergashasizmi oxir zamonda barcha odamlar o'z gunohlariga javob berish uchun uning oldida hozir bo'ladilar siz bunga tayyormisiz 21 rasm nimaga iso biz uchun qurbonlik bo'ldi xudoning adolati bo'yicha har bir gunohkor jazolanishga loyiq iso Masih gunohkorlarni jazodan ozod qildi va o'z o'limi orqali ularni xudo bilan yarashtirdi iso umuman gunoh qilmagan lekin u bizni xudodan ajratuvchi gunohni o'ziga olish uchun bizning o'rnimizga jazo oldi va o'ldi 3-chi kun esa qayta tirildi Isa, qayt i̇sa Masih bizning o'rnimizga berilgan xudoning qurbonlik qo'zisidir agar biz Isa Masihga iymon keltirsak uning qoni bilan barcha gunohdan poklanamiz shunda biz toza va pok bo'lib xudo bilan birlashib unga yaqinlashamiz isoga ergashishning ma'nosi nima savolning javobi quyida. yigirma ikkinchi rasm iso ikki yo'l haqida masal aytgan ko'p odamlar do'zaxga yetaklovchi keng bo'lgan gunohkorlar yo'lidan yurishyapti gunohkor tabiat avloddan avlodga odam atodan barchamizga o'tib kelmoqda iso xudoga olib boradigan tor yo'ldan yuringlar degan iso masjidga iymon keltirib unga ergashgan kishi jannatdagi abadiy hayotga ega bo'ladi bunday odam do'zaxga yetaklovchi keng yo'ldan ketib jannatga boshlovchi tor yo'lga o'tadi tor yo'ldan yuradiganlarga xudo jazo bermaydi agar siz iso masihga iymon keltirmoqchi bo'lsangiz bunday deb so'rashingiz mumkin e xudo men gunohkorman men sening oldingda o'z gunohlarim uchun tavba qilaman iso masih gunohlarim uchun qurbon bo'lganiga va uchinchi kuni qayta tirilganiga ishonaman chin qalbimdan yolvorib so'rayman va sening yoningda bo'lishni istayman senga shon sharaflar bo'lsin omin